O'zbekistonda bugundan boshlab rasman tamom. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchilardan bo'lib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini va xabarlarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistondagi Uzcard bankomatlari 50 yoki 100 AQSh dollarlik qiymatdagi kupyuralarni ayirboshlash qabul qilishni to'xtatdi. Bu haqida Yagona umum respublika protsessining Yagona MTZ'sining Uzcard brendiga tayanib Telegramdagi bank va mujoz kanali xabar berdi. Bunga ushbu qiymatdagi soft valyuta bankomatlar orqali ayirboshlangani sabab qilib ko'rsatilgan. Mazkur holat inobatga olinib, valyuta ayirboshlash operatsiyalarida 50 va 100 dollarlik kupyuralarni qabul qilish funksiyasi vaqtincha to'xtatildi deyiladi xatda.